ishbilarmonlarning muammolarini o'rganib aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish. Davlatimiz rahbarining hududlarda tadbirkorlik tashabbuslari va loyihalarini jadal amalga oshirishni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ayni jihatlarni qamrab olgan. Unga ko'ra tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish komissiyasi hamda hududiy guruhlar tashkil etildi. Ekspertlar joylarga chiqib, masalalarni o'z o'rnida hal etishmoqda. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish bo'yicha respublika komissiyasi tomonidan viloyatning barcha hududlarida ishbilarmonlar loyihalarini amalga oshirish, bo'sh turgan yer va binolarni aniqlash, investitsiya jalb etish masalalari o'rganilib, ishni samarali tashkil etish choralari ko'rildi. Xususan, ishchi guruh tomonidan viloyatdagi 16 ta hududda qarorda belgilangan vazifalardan kelib chiqib, joyida o'rganish ishlari amalga oshirildi. Joriy yilning shu kuniga qadar 317 ta muammoli masala aniqlanib, hudud gov.uz saytiga joylashtirildi. Shulardan 20-noyabr holatiga ko'ra mavjud masalalarning 230 tasining ijrosi ta'minlandi. Bajarilmagan 87 ta muammolarni yechimi yuzasidan tegishli tashkilotlarga aniq ko'rsatmalar berilgan. Jumladan Andijon tumani hokimligi balansidagi Andijon tumani yorboshi mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan sobiq avtoyo'l bino inshootlari jami 600 million so'm investitsiya kiritish va ish o'rinlari yaratish sharti bilan 618 million so'mga Boburjon Soqiyevga sotildi. Oldinlari bu binoda ijarada o'tirgan edik. Bu ijarada o'tirgan vaqtingizda bir o'zingiz qo'rqib ishlaringiz ekan. Har yili ijara muddati tugab qoladi, ijarani yangilash kerak. Biz buni elektron auksion orqali sotib oldik. Bu elektron auksionni afzalliklari tezda va internet orqali bo'lar ekan. Bunda tashqari tashkilotlar yugurmas ekan. Shu binoni biz umumiy qiymati 618 millionga sotib oldik. Endi kelajakda xudo xohlasa 300 million so'm investitsiya kirib 12 ta yangi ish o'rin yaratmoqchimiz. Davlatimiz rahbarining joriy yil 11 oktyabrdagi davlat mulki obyektlarini va yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni tadbirkorlik subyektlariga sotish tartibini soddalashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga hamda Andijon viloyati hokimining tegishli qaroriga asosan 37 ta davlat mulki obyektlarini investitsiyaviy va ijtimoiy majburiyatlar kiritish sharti bilan 1 so'mga teng qiymatdagi boshlang'ich narxda ye ijro auksion elektron savdo maydonchasida sotilishi belgilangan. Savdoga chiqarilgan davlat mulki obyektlaridan 18 tasi 3,5 milliard so'm investitsiya kiritish hamda yangi ish o'rinlari yaratish sharti bilan 1 milliard so'mga yaqin mablag' hisobiga sotildi. Xitoylik sarmoyador Hao Yanhu shisha siniqlarini qayta ishlab, qurilish materiallari ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi. Loyiha qiymati birinchi bosqichda 1 million 200 dollarni tashkil etadi. Keyingi bosqichda esa umumiy qiymati 4 million dollarlik sarmoya kiritiladi. Men Andijonga ikkinchi marotaba kelishim. Loyiha bo'yicha obdon o'rganish olib bordik. Viloyat hokimligidan rozilik berilib, yer ajratildi va rasmiylashtirish ishlari olib borildi. Respublika ishchi guruhi tomonidan 3 kunda Bo'z tumanidan yer maydonini rasmiylashtirish ishlari amalga oshirib berildi. Loyihamiz singan oynalardan qurilish materiallari ishlab chiqarish. Ko'rsatilgan yordam hisobiga biz ham korxonani birinchi bosqichini qisqa muddatlarda ishga solamiz. Respublika ishchi guruhining amaliy ko'magi bilan Andijonning Bo'z tumanida innovatsion loyiha ishga tushiriladi. Eng asosiysi, hozirda chiqindi sifatida qaralayotgan shisha siniqlardan qattiq jismlar, armatura, ustunlar, quvurlarni tayyorlash rejalashtirilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, bino inshootlar va yer maydonlarining auksion orqali tadbirkorlarga berilishi yangi ishlab chiqarish quvvatlarining ish boshlashiga omil bo'lmoqda. Hududlarda esa respublika ishchi guruhining faoliyati davom etyapti.